عجب، ماما حوا آدم اتانین قورغسدن بنیاد بولده. Erkak vücudunun bir bölgeden yaraldı ayol. Ya Rab, belki şu bayız mudam ayolga talpınar erkek. Ayol, nahot yeryüzüdeki en büyük kahramanlıklar, aqlga sig'mas amallar sen tufayli sodir etilgan. Nahot ne mamlakatlar sen deya zabt etilgan. Sening sharafinga jild jild asarlaru ulkan qasrlar bunyod etilgan. Ayol, daha insonlarning onasi ham sen. Hatto jannat ham oyoqlaring ostidadir ey ayol. Ah, bunchalar aziz va muqaddassan ayol. Sadoqat bog'ida ungan chechaklar, yulduzlar yuzidan tomgan ertaklar, buloqlar ko'zda kulgan tilaklar, jannat farishtasi emasmi ayol? Bog'larga bahorni yetaklab kelgan, farzandi qoshida oy bo'lib tutilgan, ilk aytgan qo'shig'i allalar bo'lgan jonimiz rishtasi emasmi ayol? Laylining labidan tomgan vafoda, kumushning ko'zida suzgan hayoda, mohim, mohlar oyim chekkan jafoda, muhabbat shevasi emasmi ayol? Ko'zin qarosida mehri belanchak, lutfun ardog'ida sehri bor beshak, qay martning ohusi turgan kelinchak, oshiqning ginasi emasmi ayol? Tishlagan juft nonda ko'z yoshlari qon, oh, 40 ta jonning hammasi giryon, 50 yil shahidin yo'qlagan juvon, vafoning sinasi emasmi ayol? Ko'nglin olmaganim ko'kda hilolim, ming bora kechirgan mening malolim, onam nuri didam, mehri zilolim, Tangrining tuhfasi emasmi ayol? Tiz cho'kib o'ziga tavallo qilay, momo havolarim umringiz tilay, oyoqlaringizga boshimni qo'yay, Mahmudni farzandim demasmi ayol? Sen baribir muqaddassan, muqaddas ayol. Sen baribir muqaddassan, muqaddas ayol. Sen baribir muqaddassan, muqaddas ayol.